Barmış. Hamma ga assalomu alaykum. O'rtoqlar juda ham ko'pchilik bizdan so'rashyapti. Qachon yana kechir qarochini ko'ramiz deb. Xivaga ketib qolganim uchun orada pauza bo'ldi bizda. Endi mana qaytdim. Endi mana bugundan boshlab yana yangi pranklarimizni ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Da, azgincha tanaffusdan keyin biz qaytdik. Xudo xohlasa Xivadan keyingi birinchi prank deb hisoblaymiz buni. Va u kim bilan oshkor qilamizmi? Mayli. Kim? Siz ayting. Xo'p. Instagramda juda ham aktiv qiz, Bonamu. Mani o'zimni juda ham yaqin bo'ladi. Reklama masalalarida, blogerskiy masalalarda juda ham ko'p muloqotda bo'lganmiz bir-birimizga. Unga qanaqa hazil qilish kerakligini juda ham yaxshi bilaman. Shuning uchun unchalik qiynalmaymiz deb o'ylamayman. O'ylamayman? Qiynalmaymiz. Qiynalmaymiz deb o'ylayman. Qiynalmaymiz deb o'ylayman va silliqini o'tib ketib qoladi. Shunaqa. Demak, qiyinchilik tug'dirmaydi bu to'g'rimi? Shunaqa. Va bugun maxsus tayyorgarliklar bilan bizning aktyor va aktrisalarimiz bor. Ularni taklif qilamiz, Sherisaki, Bibi Sora. Lekin bu aktyorlarimiz, aktrisamiz nimaga kerakligini hozir aytmayotroq qolamiz. Aytmaymiz. Buni jarayon paytida ko'rishsin. Faqat bir narsani ayta olamiz. Bularda roli bugun qanchalik mashaqqatli, mushkul bo'lishdan qat'iy nazar, hayotda unday inson emasligini aytib o'tamiz. Va o'zimizni do'stlarimiz bo'ladi bular ham. Lekin majbur rol o'ynashlari kerak. Albatta. Demak, kuzatib boringlar. Dahshat endi. Ular bizga qamalib qolmadik, faqatgina liftamiz. Hali 3-chi etaj bosmagan u qaraylar, meni ham yo'qotib qo'yib o'ylaysizmi? Shunaqa. Zo'r bo'lar ekan. Bular qo'rqyapman xolos. Eng muhimi hayajonlanmasdan rollarda yaxshi ijro qilishingizlar kerak bo'ladi. Ikkiga chiqdik. Krile. Bu yerda kichkina muammolar paydo bo'lib turadi bizda, o'z jamoamizda. Technik back. Shunaqa. Xivada nima gaplar? Gapni bermadingiz bizga qarab. Hozir ko'rsatgan bir. O'xta tushunmaysiz. Uch bosdingizmi? Ikkida turmi? Men aytdim-ku, menga yoqmadi dedi. Ikkida yana bu ikki. Yoping. Biz hozir bitta liftdan iplab chiqolmayapmiz. Biz qanaqa qilib kechir qaruvchi. Bu lift maxsus edi, bonamga tank uchun. O'zi shunaqa bo'lishi kerak-da. Shunaqa. Hozir o'zimizdan boshlayapmiz shunda. Biz hozir bilishar akademiyasi bizga gaplashib qo'yganmiz, yordam so'rab. Albatta, bizani hozirgi prankimiz uchun bular kerak bo'ladi. Va sizlar endi kamerani sekin o'chirsangiz ham bo'ladi. Endi biz qoling. Biz o'zimiz azgincha ideyalashib olaylik. Assalomu alaykum. Keldingmi? Bir bonam, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi Hozir bu yoqqa o'tib, bir qator tushuntiramiz. Qanday, qanaqa qilib o'rgatamiz. Hamma litsenziya, hamma narsani ko'rsatamiz. Undan keyin bu yoq hamma narsani bitta-bitta ko'rsatib chiqamiz. Ha, bo'ldi, sifatli. Yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Bu yoqda xonamiz. Marhamat, kiring. Bu chetda olinadimi o'zi? Ha, shu yerda olamiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hop, narvonani qayoqqa qo'ysiz? O'zi tradingda bir eshitganmisiz nimaligini? Ha, eshitganman. Shu tradingni o'rgatamiz, o'zingiz ham kelib o'rgansangiz bo'ladi. Bu xonamiz asosiy xonamiz. Shu xonamizda endi asosan qilamiz. Konferensiya shunday narsalar. Kelib shu yerda. Yo'q, hozircha nima qilmas?
o'tirib-turaring. Bizda o'quv markazida hozir o'quv markazimiz, biz tradingni o'rgatamiz. 2 oylik o'quv kursini turini to'lagandan keyin foydaga kirmaguncha o'qitamiz. Foydaga kiradi, undan keyin bemalol naqa bo'ladi. 2 oy ichida demo versiyani ham ishlanadi i realni holatni ham ishlanadi. Masalan, daily 10 ta sizlardan 6-7-tasi uspeshni bo'lmaguncha biz o'rgata olamiz. Shunaqa narsa qilganmiz. Endi biz o'quvchilarimiz normal pul topishyapti hozir. Foydaga kiradi, undan keyin bemalol o'zi davom ettirsa bo'ladi. Shu o'quv markazida bolalarni o'qityapmiz, o'qitiladi. Shuni bir reklama qilish kerak, chiroyli qilib bir axlatni normalni olishimiz kerak. Sizni auditoriyangizni o'zi normal odamlar kuzatadi, asosan hamma erkaklar kuzatsa kerak. Yo'q, qizlar ham ko'p, unaqacha ko'p emas. Ya'ni baribir ular erkaklar ichida o'zim ham borman-da, kuzatamanda siz doim. O'zi qalay olib anaqalar ishlayapsan, videolaringiz ham ayib ketdi. Yo'q, hozir asini ishlayapman. Ya'ni men sam mana qo'yib qo'yganiga. Da, o'zi erkak kishi ham qilolmaydigan bizneslarni qilasiz, ko'rib hayron qolaman. Rahmat, rahmat. Bo'ldi. Anaqa, siz tashqaridan ana suv olib kirib beringda. Xo'p, bu yerda. Da, o'zi sizning profilingizga ham ko'p yozganman. Ko'p yozib turaman. Bu reklama masalasidan ham keyin boshqa masalalarni ham yozsam, javob yozmaganingizga. Qanaqa boshqa masala? Endi prosta tak misol uchun bir arit qilar deydimi, shunaqa masalalar. Endi bir yaqindan tanishmoqchi bo'ldingiz. Kelingdan ishtorsiga gaplasha qolamiz, maylimi? Menga hozir profil bilan qani bersiz, men sekin o'z videoyimni pishimni qilib, keyin qo'yib ana qilaman. Profilni beramiz, samasa qo'yib beriladi. Prosta o'zingiz bilan ham yaqindan tanishmoqchi edim. Men tasavvur qilganimdan ham bir boshqacharoq ekansiz. Rahmat. Rahmat kattakon. Yo'q, lekin tanishish anaqa kelsa, u yo'q. Nimaga yigitingiz bilan? U yigit bo'lish emas. Prosta yo'q, u turmushga chiqqanmisiz? Yo'q, hali turmushga chiqmaganman. Hali turmushga chiqmaganman. Nima anaqasi bor bu yerda? Hamma tanishgisi kelsa, tanishib ketaversan. Yaxshimi? Hamma emasman men ham. Men hammadan farqim borligi uchun. Menga nima farqi bor? Men boshqacha olaman. Ish anaqa qolaylik bo'ldi. Yo'q, ishni qilamiz. Ishni qilamiz, prosta o'zingizdan. O'zi qayerdasiz o'zi? Nima aloqasi bor bu qattanligim bilan? Ya'ni prosta yaqindan tanishmoqchiman. Yo'q, men tanishmoqchiman. Siz hozir men ortaga parda qo'yib olyapsiz. Bu nima qilishim kerak? Men prosta ishim bo'lishim kerak, bo'lib ketishim kerak. Ko'rasiz, o'zim mazam yo'q. Mazam yo'q holida iltimos qilganlar uchun telefon chiqarib, nisob atamaga yozib keldim, deb. Yo'q, rahmat. Men qaytarmaydi. Kerak emas, menga suhbatdosh kerak emas. Ishimni tez qiling, keyin anaqa. Profil nima hozir? O'zingiz nechi dedi? Yoshim bilan nima aloqasi bor? Yo'q, endi singlim deb murojaat qilayman yoki singlim deb-ring. Ko'rdingiz, sizdan kichkinaman, yoshim kichkinam, kichkinam. Aha. Ishlagan aniq bormi o'zda yer? Keling, o'sha ish to'g'risida faqat gaplashaylik deb. Nega beraveraman? Nimada nima bir gapga mashinaga o'xshaydi. Yo'q, endi gapirishlaringizdan shunaqa biz ish bilan gaplashamiz. Nimaga mashinaga, mashinaga odam bunaqa gapirmaydi? Chiroyli. Mana davere deysiz, davere. Mo bu narsa davlat tarafdan beriladigan dokument, ya'ni litsenziya. Litsenziyada ko'rib olishingiz mumkin. Bu yoqlarda ham yozilgan hamma narsamiz, spisokni bilmayman. O'zingiz yana bir qator tekshirib, ko'rib, xohlasangiz telefoningizda mana bu yerda QR kod bor. Haqiqiyligini tekshirmoqchi bo'lsangiz, bizda davere bor, i davereydan tashqari hujjatlar bor. Biz so'rab olamiz, deb hamma narsani reklama qilib kelganda, chunki zamon ham davlatlardan qolishi mumkin. Hamma joydan so'ray olmaysiz u, misol. Ne государственный, mana bu nodavlat tashkilotligi, biz haqiqatda bunga javob bera olishligimiz to'g'risida, bu mana shu huquqda shu anaqa fizikiy pochta indeksimiz, hamma narsasi bo'yicha. Nima qilib o'tiribsizlar? Nimasi bu? Nima qilyapsiz, bormi bu yerda? Bu meni unashtirgan yigitdan. Hozir to'yimiz bo'ladi yaqinda. Xo'p, menga nima sizlar to'yinglar bo'lsa, men anaqa ish bo'yicha gaplashyapman. Bo'yicha gaplashyapman. Ish bo'yicha boshqa birov uryapmidi? Boshqa birov uryapmidi, ya'ni? Bloger nima? Ayol kishini chaqirishim kerak-ku, ishim bu meni. Erkak kishini chaqirsangiz bo'lmaydimi? To'xtanglar, siz noto'g'ri tushunyapsizmi? Ish bo'yicha kelganman reklamaga chaqirdim. Nima? Har safar erkak kishi reklama qildiraman. Nima keragi bor hozir? Yo'q, men qarayman. Shu shartmidi? Bormi sizam
pul desa blogersiz bo'pti, pul desa oyog'ingizni qo'ltiqlab kelaverasiz. Ichmadim, men ishimga keldim. Pul desa emas, bizga farqi yo'q. Kim men bilan ishlagan, lekin bu darajada deb o'ylamagandim. Nima deb eshitdingiz? Bu nechinchisi bilasizmi? Yo'q, bu nechinchisi bilasizmi? Birinchisi emas, ikkinchisi emas, uchinchisi emas. Qo'yib olasiz. Nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Voy voy, o'zingiz bo'lsangiz, siz o'zingiz nima gapirmaysiz? Nima gapirasiz? Reklamaga bo'shilib. Shu kelyapti sizga. Ketyapti. Kechir karvachchi deydi. Bon, men Ismoil Durdona. Bilasan, bizlar loyihamiz bor. Ular hammasi hazilda, hammasi anaqa o'zimiz aktyor, aktrisalar edi. Biz prank deysiz. Bilaman, jahlim yo'q. Yo'q, yo'q, hozir cho'kma, cho'kma ichini. Yo'q, ketdim. Yuborganiga. Yo'q, bilmayman. Yo'q, baqir ovozim gapirmayapti. Voy, mani yo'ni nevdi? Taksi qo'qildim, ham ketdim. Bitta shu emotsion kerak edi. Hayotda ham bo'ladi-ku, qatkadir reklamaga borsang, to'g'rimi? Noto'g'ri tushunishlar bo'ladimi? Naqa bo'lmagan hecha. Buni og'rib qoldilar. Biz azgincha jilo berdik, xafa bo'lmaysan. Hozir yerga shoq qochib ketadi odamlar. Chetki. Bizdan rozi bo'lasan, boraman. Bilaman, men seni yo'q holatda ham anaqa aldagan holatimizda ham kelib berdim. Hozir o'zi men o'zim azmoyapti, to'g'ri. Shu bo'lib chiqib ketadi dedim. Yo, yo, bo'l. Bonamur bir bonamur olib kelib o'zimiz avlo yo'llarimiz bilan hazil qilib oldik. Lekin tursiz anchadan beri sirik bo'lib ko'rsatuvimiz mana yana ko'rsatuvimizga jilo kirdi. Rahmat. Yo'q, men prosta qo'rqib ketdim yo. Ha, bo'lmadim. Xursand bo'ldim, lekin qo'rqdim. Kelgandan keyin birinchi ko'rsatuvda, to'g'rimi? Shunaqa bo'ldi. Oho. Ancha bo'ldimi? Ancha bo'lib ketdi. Shunaqa, lekin ichkaridagi holat вообще Voy man, sizlar bilmadim bu yerda bo'lgan bo'lsanglar, men ichkarida edim, bilmadim, men chumay qoldim. Shu bo'p. Adashmasam, butga avvalam kelgansan. Butga kelganman. Bunarga anaqada. Men o'shanga hayron bo'ldim. Butda anaqalari boshqa edi. Bular endi olgandirlar deydi. Bindan gaplashotdim. Hammasi biz aktyor, aktrisalar edi. O'shunga o'tgan 1 yildan oshib ketdi kelganimga. Bizga yaqindan yordam bergan o'sha Bilish akademiyasi. Va sen qurib ketishingni podarkamsan. Megabayt. Rahmat. Temchikani yaxshi ko'rasanmi? Yo'q. Yuziga narsajadi. Jiyalar beraman. Bo'lsa 1 yilga yetadigan temchik bor. Aha. Va biz obunachilarimizga, o'zingiz obunachilaringa men tilak yo'llayman. Xafa emasman. Rahmat. Kattakon xursandman, juda ham xafa emasman. Prosta qo'rqib ketdim juda ham, chunki o'ylaylar, yuragim yomon bo'lib ketdi, endi chiqib ketadigan. Bonamurda o'zim ham yaqindan taniyman. O'zi yuragi kichkinagina, yetadi, anu kelisini qo'ysam, anu qo'rqib ketadi odamlar. Shuncha oddiyroq hazil qilgan edik. Etdi. Nimaga bu safar bir oddiy hazil qotdi bu Ismoildan? Men ko'nglim bo'sh bilan anchadir. Rahmat, katta. Shunga bitta xayrlashib olsak, obunachilarimiz va obunachilaringizga, Bonamurxon. Xafa bo'lganim yo'q, faqat ozgina qo'rqdim. Ishingizga omad. Rahmat. Bonamurxon. Xayrlashamizmi unda? Uncha tez. Hammaga rahmat tomosha qilganlar uchun. Agar kimda-kim keyingi ko'rsatuvimizda mana shu blogga chiqishni xohlaymiz degan niyati bo'lsa, pastda yozinglar. Biz o'shanga qarab chaqiramiz. Qolinglar, biz ozgina tanaffusdan keyin katta shiddat bilan qadam qo'yamiz. Ozgina tanaffus emas, juda bir katta tanaffus bo'ldi. Biz uchun kattada, lekin kimlar uchundir ozgina bo'ldi. Ha, yo'q. Shuning uchun kutib qolinglar, biz ozgina tanaffusdan keyin yana oyoqdamizni yana qaytdik katta shiddat bilan. Bundan bu yog'i dahshatli olovli bo'ladi. Bu yog'iga yana prankni kutib qolinglar, opa keldilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum hammaga. Biz bilasizlar, Bonamurga prank qilganmiz va bu prankdan 3-4 kun o'tib mana uylariga tashrif buyurdik. Buning sababi esa mana Bonu videoni chiqmay deb turib olgan edi. Endi mana gaplashib kelishib oldik va video chiqishiga tasdiq oldik, qaytarmadi. Video chiqadi, qarshiliklar bo'lmaydi. Biz kelishib oldik, kutib qolinglar. Bonamurga o'zi juda ham slaviy prank qilganmiz, lekin undan keyingi pranklarimiz juda ham jo'ski bo'lishi mumkin. Bonu, mana so'z beraman. Yana mi? Yo'q, bu yil bo'lmaydi. Bu yil prank qilmaymiz. Keyingi yil qanaqadir prank qilishimizga to'g'ri keladi.
Ve bizdeki bilasizlar xabaringiz bor, yaqindan yordam bergan o'sha Birji akademiyasidagi Sherzod akalarga rahmat aytamiz va ularning maxsus sovg'alarini yetkizdik mana bog'lamga. Rahmat, kattakon. Bizning podpischilarimiz uchun istek va ko'ringlar biz aytaman, shu kuni o'zi Ismoillik bilan anchadan beri o'zi tanishmiz, bilarlar azgina narsa yetadi man, yig'laman, xafa bo'lib qoldim. Shu kuni o'zi undan keyin xa bo'lmadim, demadim dedim, kamera uchun undan keyin aytdim. İşte chiqmasin, yo'q, g'alati bo'ldim dedim. Lekin rahmat, ko'rsatuvga omad. Kutib qolinglar, eng dahshatlari oldinda.